Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. YouTube'dagi Sayroqi mo'jizalar Певчий чудеса kanalining obunachilari. Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые любители певчих птиц. Дорогие пользователи нашего YouTube канала Певчий чудеса. Azizlar, dunyoga mashhur gumbazdan bilib turibsiz. Men bugun Toshkent shahridagi eng mashhur nuqtalardan biridaman. Ya'ni Chorsu bozoridaman. Bugun yakshanba, 13 noyabr 2022 yil. Mana shu nuqtadan, mana shu nuqtadagi, ya'ni Chorsu bozori atrofidagi qush bozoridan tasvirni olishga chog'landim erta tongdan. Дорогие друзья, наверняка вы узнали, это один из самых знаменитых куполов мира, рынок Чорсу в центре Ташкента. Каждое воскресенье здесь тоже бывает птичий рынок. И я сегодня с удовольствием решил прогуляться по этому рынку, взглянуть. Последний раз я, наверное, был здесь несколько лет тому назад, может быть, 2 года тому назад или меньше, сейчас точно не помню. Вот новые здания здесь строятся. В общем, отличное место, нацколорит, то есть все четко, классно. Теперь нам нужно будет посмотреть, как обстоят дела в птичьем рынке. Сейчас. Ну как же спуститься? Здесь крутой спуск. Вот эта часть, вот в этой части птичий рынок. Hozir yaqinroq borishga harakat qilamiz. Mashhur mehmonxona. Знаменитая гостиница. Bozorini eng chekkasida tovuq xo'rozlar savdosi, eng chetida kabutarlar. Assalomu alaykum. Bu nuqtaga ham hozir kelamiz. Yo'q, beraveradi, tushmaydi. Hammasi. Tovuq xo'rozlar. Garchandki YouTube'dagi kanalimizda asosan sayroq qushlar haqida hikoya qilsak-da, tovuq xo'rozlarga qiziqadiganlar ham oz emas. 90 ming so'mdan ekan. Несмотря на то, что в нашем канале в основном речь идет о певчих птицах, немало любителей, которые интересуются куриными. Здесь их очень много. Тпраткёрлэ ямборэкян. Сыздамы тпраткёрлэ? Канча, да? 50 мин сом данэкян. 4 доллара где-то просят. Ахмат. Ondan pattaraş bilen band bu polvon. Кстати, сегодня 13 ноября. Воскресенье, 22 год. Купили щеглов. Asosan savalar bozorda taxminimga ko'ra chish, sava, kanaplyanka. Nech puldan ekan savalar? 80 ming so'rayman, kami bor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kami bor, so'rayver bolam, mo'jali. Yo'q, yo'q, endi qiziqmanman de narxlariga. 80 ming atrofida. Sizlarda nech puldan ekan? Sava o'zim boqishga oldim, zelenushkani sotaman. Zelenushkani? Qani zelenushka? Zelenushka sotardik. Chijik nech pul? 30 ming beraman. Chijik 30 ming so'm ekan. Savani sotib olibdilar. Nech pulga oldi savani? 15 ming. 1 dollarga oldi. 1 dollar sal ko'proq. 3 dollara chijik prodayot on, a shigla on kupil. Za dollar где-то. Bu yerda yo'q, o'sha
Onu koyamız. Kijiklər siz qanchadan ekan? Bular necha pul ekan? 25 000 so'mdan ekan. 2 dollar atrofida, где-то 2 dollar kijik izdiz. Tipratikonlar. Qanichi? Necha puldan bu kijiklar? Ha? Nimaga modellarni olib chiqdinglar, bolajonlar? Ha? Buni qo'yib yubormaysizlarmi? Lukeri? Ha? Sizlar ham sotib olganmisizlar? Nech pulga? 5000. 5000 ga olib 5000 ga sotyapsizlar. 5000 dan olib 10000 ga sotasizlar? Ha, bular hozir tabiatda yursa, chiroyli-chiroyli chijik. Chiroyli-chiroyli chijiklarni qanchasini dunyoga keltiradi-ku. Balki uchirib yubormiz. Zo'r bo'lardi. Ha? O'tgan safar Qoraqamish bozorida Odil degan bola sizlarni tengdoshingizlar modalarni uchirib yubordi. Zo'r bo'ldi. O'zi ham rosa xursand bo'lib ketdi. Balki sizlar ham qo'yib yuborarsizlar yigitlar? Ha? Yo'q, moda-ku ikkalasi. Buni olgan odam baribir sayrata olmaydi. Moda-ku moda. Chaqiradi, sayro yo'q-da. Qo'yib yubormaysizlarmi? Ha? Xullas shunaqa do'stlar. Не смог я уговорить выпустить. Kijiklar necha puldan ekan? Narlar 30 ming, modasi 10 mingdan. Modalarni nega olib chiqasizlar? Kichkina don puli bo'ladi-ku. Yo, endi yaxshi emas ku baribir. Undan ko'ra narni sotganingiz yaxshi emas. Buni olgan odam ham sayrata olmaydi-yu. Kichkina oladi, moda modani tepasiga qo'yib qo'yadiz. Uchirib yuborsangiz zo'r bo'lardi, maza qilib uchib ketardi, ko'payardi keyin. Ani bittasi ko'zini ham yumyapti. O, nariga moda. Tushdim qush olib. Ertalab u uyg'on bo'lgan-ku. Ya, bularga hech bo'lmaydi. Uchirib yubormaysizmi? Maza qilardi uchta. O'ylayapsa, uchirib yuboraymi yo'qmi deb. Kim ki? Ular ham ketib qoldilar menimcha. Mayli uchirib yuborsangiz uchirib yuboravering degandek ketib qoldilar. Zo'r bo'lardi uchirganingiz. Endi narlar tushunarli. Narlari ham xurpayib qolgan. U anular ham ozgina xurpaygan. 15 mingdan. Yo, endi xurpayib o'tirish kerak emas-ku. 12 dan beraman. Kech qizaman. Cho'milib taralib o'tiradi mashinada. Yo, 10 mingdan bo'lmaydi. Modalarni nech pul dedingiz? 10 ming bo'ladigan bo'lsa qo'ling. Narlachi? Ko'proq olsam ham 12 dan beraman. Qo'ndir bo'lmayapti uchirib yuborishga. Не смог я говорить. 5000 стоит самка. Это 45 центов примерно. Не выпускают. А самцы где-то 2 доллара. 2-2,5. Алейкум ассалам, баражан. Axir o'tish qiyin. Nech puldan ekan sami? 100 ming? A? Yengilar 20 ming. Zelenushka moda-ku. Qaysi biri moda? Nega uchirib yubormaysizlar modani? A? A? Nega o'zi? Sayramaydi-ku. Uchirib yuboramizmi? Ha? Mazaq uchib ketadi. Bunisi ham narga o'xshamayapti, bu ham moda shekilli. Qanaqa nar? Bu ham moda menimcha. Ha? Ikkita nar, ikkita moda-ku bular. Bir xilku ko'rinishi deyarli. Bildingmi bular yo'q? Buni sir uchirib yubormaymizmi? Tumshug'ini ham urib qo'yibdi-yu.
Ben böyle sayılıyorum. Haliki çizikli modeli. Çur var mı değil mi hali? Savalarız hiç bildin eke. Ben bilariz. Çırol eke. Ne hiç bildin bile? Turizmi sorumdan eke. 37 dolar bileti. Bu nasıl şey? 27 может быть dolar bileti de. 300 bin son. Kupçum şöyle. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Har mi yaşmış? Sizum sile. Har mi elake? Yaşıl kotta tayyor. Boladı mı? O vereyim mi? Sizum. Ben okey abi. Bu Ben çırvardım. Ne iş buldun eker şu tabi? 50 mi? Bu kona gel mi katıdır? Yani şehri gene tümdan kona gel mi? Kıtırçıla gel mi? 50 mi son? İşte kalın eken ama. Böyle. Yürüyen var mı? Sığım otobeyim mi? Böyle böyle. Aleyküm aslan valla yakışım sile. Tuzum sile uz ile. Ne aylandık? Ha bir akıya mırk şu. Yürüp çıktım. Reyfiller izin hiç burada? Kanaplı Ankara 5000 tane kan. Ağda kalırsın. Bu... Bu 40 dolar. Mümkün mü? Ya o da mümkün mü ruhsat verirsin lan? Rahmat. Savalar iskan çeda? 15. Savala 15 bin lira. Şigli pa dolar. Наверное, самки, самцы есть такие вообще без маски. Yigitlar qanchadan ekan qushlaringlar? Istalgan, ha? Qoqillari 230. Norchilari 130 ming so'm. Bo'z bosh savalar, qora bosh savalar 230 ming so'm. Nashtida galovi shigli. Grubo govoria 10-11 dollarov. Черноголовый где-то 20 долларов. Бамбук рахмат, узели яхшим сила? Бамбук хабас. Була ма? Окуллары шунака, норчилары 130 миллион. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Rahmat. Oke jonim, bunaqasini Qoraqamishda 40 mingga olamiz. Nech pul ekan bu? 20 mingga beraman. 20 ming so'm. Qizil bosh yurok. Ani qayerdan mana qalan chiqib. Savala juda ko'p bozorda. Shiglov очень много на рынке.
Prinslab tashalgan qafaslar ichiga. Bechora kuşlar. Şunu mayın mı yakıp alasın? Uzur uzur geçirasın. Selam. Tamam, lekom hanım beyler. Ne iş buldun? Gitle bu kuşlarıyla. Tamam, 300 milyondan. 300 milyon son, 28 dolar. Premi anla. 200 milyon, 100 milyon zikara. Bu 100 milyon ha? Ha. Düşevliyeti. Bu midigen bozu mu ki? Yok yok. 15 lan. Bak hemen sıvıp dur. 15 lan. Geçim ben kordum kora kemiç. Selamünaleyküm. Aleyküm aleyküm. Yaşılsın. Yaşılsın. Şirtme. Bu kafas ne iş buldun ege? 130 bin dolar mı görün? Hıhı. Uşurin. Uşurin, uşurin. Brizot zmin somayga. Ana bunis. Aha. 11 dollar prosit. Ust kraskami? Yo, yo. Ha, bu yopishtiribsiz ha? Yaxshi. Mayli, sog' bo'ling. Aleyküm sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Ne iç buldun ege ama kuşlar? Kaç kebinin? Sarat, Fransız. 150 bin somdan 13 dolar ekan. Dit po 13 dolar примерно. Judayam ko'p. Sava judayam ko'p. Qirib tashalgan savalar. Salom salayotgan. Va alaykum. Yo kanariga kela. Mana bu kiraverish qush bozoriga. Ota mena mu vxoda. Na ptichiy rynok v Chorsu. На Чорсу. Здесь воскресенье. Птичий рынок. Довольно-таки большой. Не совсем маленький. С каракамышом, конечно, не сравнить, но все же он большой. Игерма дахиха, да? Айландик. Ko'rdik, kuzatdik. Birorta qushni uchira olmadik. Ya'ni uchira olmadik deganda boquvchi insonni o'z xohishi bilan uchirib yuborishga unda olmadik.
bu açınarlı halat, yani modalar nazarda tutmoqdaman. Qoraqamishda ko'p bir nechta inson uchirgan edi. Bu yerda juda qiynaldik. Achinarlisi orasida yosh yigitlar bor, o'spirinlar. Ular ham qat'iyan uchirgisi kelmadi. Shunday gaplar, aziz kushishqibozlari. Ну вот прогулялись по рынку за 20 минут. Постарались уговорить выпустить птиц, самок. Но не получилось, как вы видели. Не получилось. Всех благодарю за внимание. Некоторые наши пользователи просили здесь сделать сюжет с птичьего рынка, который находится в Чарсу, именно здесь. Надеюсь, будет вам интересно посмотреть. Правда, это не совсем большой рынок, но все же здесь людно. Утренние часы. Хаммага рахмат. Кунила хайрли утсин. Шларилеге муваффақият. Саломат болилар.